Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, bizni kuzatib boruvchi kuzatuvchilar, agrotexnika ishqibozlari. Ko'pchilik klientlarimiz so'ragan, sizlar kutgan lentali дробилка larimiz, akalar, universal varianti yetib keldi. Juda ko'pchilik so'rashdi, ham don, ham o't maydalash uchun lentali дробилка so'ragan klientlarimiz uchun yangi partiyamiz yetib keldi. Har doimgidek bilasizlar, bundan kam keladi. Xo'p, ходовой variantidan kelgan. Sizlarga to'liq ma'lumotini berib o'taman. Shoshilib qoladigan joyi har doimgidek. 220 da ishlaydi motori, 5 kilovatli motorlardan qo'yilgan, 5,5 kilovatli motor. Agar kimni uyida 3 fazaga sharoit bo'ladigan bo'lsa, 380 motorligi ham bor buni. Xohlaganlarga 3 fazalik, xohlaganlarga 220 lik motorlardan kelib bemalol xarid qilsalaring bo'ladi. Lentali дробилка deganda ko'pchilik mana bu дробилка lar tushunadi. Mana bular faqat o't maydalash uchun variantlar, ya'ni bulari don maydalamaydi, faqat ho'l o't maydalashga mo'ljallangan. Hozirgilari ham o't, ham don maydalaydi. Ikki xil variant kelgan. Uzunligi o'sha 1,5 metrlik uzun variantidan ko'rib turibsizlar, sifatlari juda ham zo'r. Tepadan qo'shimchasiga unda, hop, sotali makka jo'xori, bug'doy, arpa donlarini ham bemalol maydalab bersa bo'ladi. Lentalari o'sha har doimgidek lentali дробилка bilan bir xil. Bunkerini ichini ochib ko'rsataman. Pichoqlarini bitta ko'rib qo'yasizlar. 6 ta pichoqlik hamda oldida bunda молотковой pichoqlari ham bor. 13 qator pichoq bilan jihozlangan. Xo'p, don maydalamagan taqdiringizda ham bu дробилка larda don maydalamasangiz ham, ya'ni o'tni o'zini tiqsangiz ham, o'tni shlangka orqali tepadan tushirib beradi. Ya'ni bemalol poya maydalagan holatda ham qopga qoplab olsangiz bo'ladi. Ya'ni bu tomondan tushirib beradi. Bemalol qopingizga qoplab olsangiz ham bo'laveradi. 220 da ishlaydi motorlari. Aytib o'tganimdek, xohlaganlarga 3 faza, xohlaganlarga 220 qilib beramiz. 1 soatda 300-350 kilogacha don maydalaydi. Buni ikki xil varianti bor. Bu birinchi variantimiz, ikkinchi variantimiz ko'rinishi bir xil, bu tomondan ko'rinishi bir xil. Faqat yana bitta qulayligi bor buni. Bu tomondagi vakuumiga bitta qarab qo'yasizlar, akalar. Mana yerda turgan vakuum, ya'ni don maydalash uchun vakuumli дробилка qilib ishlatsalaring ham bo'ladi bunisini. Mana shlanka orqali tortib oladi. Shlankadan so'rib, bu tomondan donni chiqarib beradi. Makka jo'xori, oddiy don bo'lsa, bu tomondan tashlayverasizlar. Shlanka orqali so'rib oladigan bo'lsa, bu tomondan donni vakuum orqali ham maydalasalaring bo'laveradi. Aytib o'tganimdek, ikkovi ham 220 da 5,5 lik motor bilan, xohlaganlarga 3 fazali motor bilan qilib beramiz. Narxi kimga qiziq bo'lsa, birinchida ko'rib turgan дробилка mizning narxi 6 million 200 ming so'm qilib beramiz. Qo'lga tegadigan taqalgan narxi 6 million 200 ming so'm. Vakuumli variantini esa 6 million 500 ming so'm qilib beramiz. Internetda o'zlaring uchun bitta qiziqinglar, mana shu дробилка 700 dollar turibdi. Ko'p joylarda ko'rdim o'zim ham. Где-то 700 dollari 8,5 million atrofida bo'ladi. Bizni do'konimizda 6,5 million so'm. Vakuumligi 6,5 million so'm, vakuum yo'q universalimiz 6 million 200 ming so'm. 3 fazali motor bilan olsangiz bir tiyin pul qo'shilmaydi. Boshqa joylarda 3 fazali qilib berilganiga 3 fazaligi qimmat yuradi, bilasizlar. Bizda narxi bir xil. Xohlang 220 motor bilan oling, xohlang 3 faza bilan oling. Ulgurib qoladigan joyi, shoshilinglar, akalar, soni juda ham kam kelgan. Kimga mana bunaqa universal kerak bo'lsa, universallarimizdan bor. Lentalini oddiy variantlari bo'lsa, bularni ham скидка qo'yib qo'yganmiz. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.